Bu boyda haqqida Linchong Chaijin hocamning ko'rsatmasidan Liangshan ko'liga chiqqanda Wang Lun nemishqa buni qabul qilmaydi. Biz o'ylagandek Wang Lun ichtarligini qabul qilmadimi? Mashina deyish uchun men bir savol so'rab baqay. Wang Lun nima uchun Linchong qabul qilish kerak? Nima uchun bu Wang Lun Linchongni zot qabul qilsa bo'ldi deymiz? Ya bu Linchongning dadisi bil Liangshanni elishib turibdi-ekanmi? Ya biror xishini qo'yishib turibdi-ekanmi u yerga? Hamda hammanglar bu yerda Linchongni bak istaşlik qilib, Wang Lunni bak ichtar deb ketdinglar. Ham chunki biz televiziya teatrini ko'rib, Linchongga bo'lgan bak istaşligimiz kuchli deb shunami? Mening mashtaqday burun. Endi lekin men necha kunda mening Linchong haqidagi bir tahlillarimni anglagandan keyin azroq o'zgarish bo'ldi-ku deyman. Musha yana bir davlatda nurg'unlar bu kitobda nima bor deb turibsizlar. Shu men kitobni o'z demidim. Kitob o'lik narsa. Men sizlarga buni tahlil qilib beryapman, tafakkur qilib beryapman. Albatta bu chaqda Linchong haqiqatan bak tasvul deyish shunami? Linchong tarafdan o'ylasa, haqiqatan taskin qoldi. Aram bu ishlarni qilib uchun elpamni panohlanay deb chiqsa, bu yerda Wang Lun qabul qilmasa buni. Tasdiq bu bechoraga. Endi biz bu javdurimizni, nuqtamizni o'zgartib, Wang Lun tarafda turib buni tahlil qilib baqaylik. Birinchidan, odamgarchilikdan epetqa vaqtda bu yerdagi Wang Lun Linchongni ep qolsa, kimga foydasi bor? Ya'ni Chaijin hocamga foydasi bor. Yani Wang Lun Linchongni ep qalsa, Linchong bu yerda Wang Lundan xo'sh bo'lmaydi, balki Chaijin hocamdan xo'sh bo'ldi. Mashtaq yo'lga tizib bagashma ep qoldi deb. Lekin bu ep qolmasa, hammamiz gunohni Wang Lunga qo'yamiz, shundami? Bizning ashtiqaroq bir tulki mijoz do'stlarimiz bor-ku. Bizning biror ishni yaxshi qila oladiganimizni yoki bir pulvorligini qilgan bir do'stlarimiz başqa biraz şunu pul so'rab kelsa, masalan bizga dengab qo'ydi. Ana pul var. Qadi kitob oldin qaytib mandaq pul tepki ashno pul var dash. Men yo'qda ashno so'rsang deb dengab qo'ydi. Unikani bu ikki pul so'rgan vaqtda biz birib tursa, biz bunga yaxshicha qo'ymaymiz. Yaxshicha qildi. Kitlar yaqanda bamga shu birib turdi men degan qo'ydi. Lekin birib tursak biz green nachar atılımız. Biz jamoatimiz shundan bu mayadagi Wang Lunning o'rnini turib tahlil qilib baqsanglar, dal shundaq masala ma u. Ikkinchidan, bu yerga Linchong qanday qadam? Bu yuziga xat chikilib, Sangjuga palangandan keyin ele qarliq cho'qida ağlarni o'ltirib bir ish chiqarib kelgan odam. Demek bu yerda endi Gaucho bu Linchongni tutish uchun bundan o'tjanmaydi deb kim kisbeyt alaydi? Bu vaqtda Liangshanning kuchi nihoyat ojiz deb bir 4-5 lam palvon bor. Bu Gaucho bu vaqt yug'ishtirib alaydi. Uning bilan tangtug'idek iqtidor yo'q, kuch yo'q. Mushu chaqtki Liangshanning amalligidan epetqa vaqtimi Linchongni epqanligini to'g'ri. Uchinchidan, Linchong bu yerda 80 tuman kishilik qo'shinning mashqavli. Iqtidor jihatdan epetqa vaqtda bu yerdagi har qanday birsidan kuchli. Shunami? Yine bu yer bu Wang Lun Liu Bei'ga o'xshamaydi. Navadi buning qulidimi Guayu Zhangfei'dek odam bo'lgan bo'lsa, Zhao Yunni Machoni qo'rqmay ep qolgandek Linchongni ep qolsa bo'ldi. Lekin buning qo'llasida uniga yetkidek odam yo'q. Nemishqa yo'q? Chunki bu yerda Wang Lun o'zidan kitob purish kitob. Shunga bu undaq jamiyat kishilar bilan bak aralashib ketmagan. Shuni yo'q. Endi qaranglar, sizlar ma'lum bir noya bazada yoki ma'lum bir chetki shaharda bir shirkatdan birini qurib, shu yerda azroq bosh ko'tarib chiqdinglar. Abi 5-6 odamlar bu shirkatni rivojlantirib atsan, naq shundaq vaqtda sizlarga jiroq turib pay chek bo'lgan, pay qo'shgan Chaijin hocamdakchu ma'lum birisi sizlarga bir odamni tavsiya qildi ma shirkat ishlasin deb. Lekin bu odam dunyodagi 500 kuchli korxonaning birisida jingli bo'lib ishlagan odam. Ya Alibaba'da ya Tongshunda degandek. Undaq sizlar shundaq bir odam kelsa ishlatishga betini olamsizlar. Siz bu shirkatni taraqqiy qildirib bir miyusini ko'rsam bo'ldi deganda, onda iqtidorli odamdan birisini balak bir gudongdan birisi sizga tujan qilib qo'ydi degan nimganga o'ylab beqinglar. Endi bu yerda Chaogay qo'rqmaydi. Qaranglar, Chaogaydanki atrofida bir qator buni qo'llaydigan yaramli azmat odamlar bor. Yüzünün iqtidor saviyasidan, inoatidan, jamiyatga inoatidan petqa vaqtimi, bu burundan tartib kishilar buni hurmatlaydi, cho'ng bo'ldi. Shuning uchun Chaogay bu yerda Linchong ularni boshqalarni ep qilishdan qo'rqmaydi, ansirmaydi. Bu Wang Lun bilan farqi mayada. Bu yerda Wang Lun ichda emas, kuchi ojiz. Lu Jushinga qaranglar, Tavqoshang chiqdi, u yerda qarshamisa udul berib Arlongshanga chiqib ketdi. Arlongshandikilar buni ep qolmaymisa Arlongshani tortib oldi. Linchong chidayman mishtiq, o'gay baldek qiliqsimi chidab turmayman.
O rün. Bir en köp deydigan narsa şu bunun rün. Çidaydı bu. Her qandaq bir noaqçilikka qo'lsoq kipgamsiga chidapli turdi vaqt o'tkazdi qo'ydi deb. Endi bu yerda manglik yangi chiqqan vaqtda nimishqi bu chiqish qilib ko'rib ep qilishni xohlaydi deganda ma chiqsa mana al linchung bilan birga bir duybiqib qarashtiraliqdek kuchiyatda salbiy tanklaligidek odamdan birisi chiqdi. Shuning uchun buni qo'rqmay qarshilib mashqisini ep qilmoqchi bo'lganligi sabab Wang Lunning donaligi mushada. Qaranglar endi mushada baştikeligi o'miyib ochiq kipjugini qarsanlar Linchongning baştila bu Wang Lunni o'ltirib bati. Lekin fursat kelmagan ham o'zimi tazni qilib bulamagan. Shundaq-ku. Undaqda bu g'arzini nima uchun Chaogay taqib chiqqanda anonnikini oshkorlaydi. Bu yerdagi Chaogaylar taqib chiqqan vaqtda Wang Lun nima uchun bularni ep qilishni xohlamaydi? Endi ma taklifdan keyin qayta xiyol qilib bakinglar yeni ichtarligi tufaylidan Chaogaylarni ep qolmayman dedimi Wang Lun. Bu keyingi mazmun qiziqadigan do'stlar, meni qo'shib olishni unutib qolmanglar. Filmning uchib ketmasligi uchun birdan haqsiz yuraklar bir pinglunik qo'l belgisini unutib qolmasanglar. Rahmat, taqsirlarim.